Assalomu alaykum. Hududimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi. Tafsilotlar bilan studiyada Sohibjamol Madrimova. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahnamoligida aholi bilan doimiy muloqot qilish, ularni qiynayotgan muammolarni hal etishning yangi mexanizm va samarali usullarini joriy etish mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylanmoqda. Odamlarning dardini eshitish, ular bilan ochiq muloqotda bo'lish, og'irini yengil qilish fuqarolarning davlat va jamiyatga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Sektor rahbarlarining Ellikqal'a tuman Aqchiko'l ovul fuqarolar yig'inida bo'lib o'tgan sayyor qabulida davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining xalq bilan muloqoti turli muammolarga o'z joyida yechim topishning samarali usuli ekani yana bir bor o'z tasdig'ini topdi. Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Zafar Yuldoshev o'tkazgan navbatdagi sayyor qabulda Aqchiko'l ovul fuqarolari bilan yuzma-yuz muloqot o'tkazildi. Sayyor qabulda tumandagi korxona va tashkilotlar mas'ullari, huquqni muhofaza qilish organlari vakillari, jamoat tashkilotlari mutasaddilar hamda shu yerlik aholi faol ishtirok etdi. Murojaatlarning ko'p qismi jismoniy shaxslarga tegishli bo'lib, aksariyat qismi uy joy olish, yer ajratish, tibbiy xizmat, ichimlik suvi, fuqarolik bilan bog'liq masalalardir. Sayyor qabul davomida ovulda istiqomat qilayotgan 10 dan ortiq fuqaroning murojaatida ko'tarilgan muammolar o'z yechimini topdi. Sayyor qabul jarayonida aholidan kelib tushayotgan murojaatlar har tomonlama tahlil qilinib, ularning yuzaga kelish sabablari o'rganildi. Yana bir e'tiborli jihati qabulda aholi tomonidan ovul fuqarolar yig'inida yoshlar uchun sport maydonchasi qurish taklifi ham bildirildi. Sayyor qabul davomida Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Zafar Yuldoshev odamlarni rozi qilish, ularning murojaatlarini e'tiborsiz qoldirmasdan tezkorlik bilan hal etish davlat idoralari rahbarlarining birinchi darajali vazifasi ekani va ularni faoliyati yana shu mezondan kelib chiqqan holda baholanishini alohida ta'kidladi. Har bir murojaat ortida inson taqdiri yotibdi. Binobarin o'tkazilayotgan sayyor qabulda har bir murojaat qiluvchining muammosiga vaqtida va oqilona yechim topishga harakat qilindi. Zero, bu fuqaroning bugunidan rozi, ertangi kuniga ishonch bilan yashashda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar samarasiga daxldorlik tuyg'usini mustahkamlashda muhim ahamiyatga ega. Dasturimiz davom etadi. Bugungi kunda yoshlarda vatan ravnaqi, yurt tinchligi, xalq farovonligi, komil inson, ijtimoiy hamkorlikni shakllantirish orqali tumanda ma'naviy ma'rifiy ishlarni yanada takomillashtirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda barcha ta'lim maskanlarida 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan bayram tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Ma'naviy jihatdan rivojlangan jamiyatda yoshlar millatning g'ururi, kelajagi deb qaraladi. Kunigacha Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 4-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Bayram tadbiriga tegishli tashkilot xodimlari tashrif buyurib, jajji askar bolajonlar ishtirokidagi ajoyib bayram tadbiri guvohi bo'ldilar. Bugungi kunda yoshlarda vatan ravnaqi, yurt tinchligi, komil inson kabi milliy g'oyalarning asosiy yo'nalishlarini shakllantirish, bu ta'lim dargohlaridagi ma'naviy ma'rifiy ishlarni yanada takomillashtirish eng muhim vazifalardan biriga aylanib bormoqda. Bayram tadbirida ham bolajonlar tomonidan mahorat bilan ijro qilingan ona vatan va uni himoya qilish kabi ezgu tuyg'ular aks etgan she'rlar, qo'shiqlar va raqslar yuqorida keltirib o'tgan so'zlarimizning yorqin dalilidir. Ushbu jajji bolajonlar vatanimizni ko'z qorachig'idek asrab avaylab kelayotgan vatan himoyachilariga havas qiladilar va albatta ular ham shu kasb egasi bo'lishlarini niyat qiladilar. Ha, albatta, vatanimiz, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ishonchli himoya qilish bugungi kunda har bir yigit-qizning orzusi va burchiga aylanib bormoqda. Thank you.
Ona vatanimizga sadoqatli bo'lish, ajdodlar merosiga qiziqish, milliy ma'naviyatdan bahramandlik, o'ziga ishonch, kelajak oldida mas'ullik tuyg'ularini tarbiyalaydi. Bugungi 4-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan Vatan himoyachilari kuni tadbirining asosiy maqsadi ham bolajonlarimizda respublikamiz qurolli kuchlarining salohiyati va obro'si, mamlakatimiz mustaqilligi hamda hududiy yaxlitligi, xalqimizning tinch hayotini va mustaqillikni mustahkamlash yo'lidagi bunyodkor lik mehnatini himoya qilish, yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdagi ahamiyatini keng yoritib berishdan va ularni o'z vataniga sodiq, shuningdek fidoi insonlar etib tarbiyalashdan iborat desak adashmagan bo'lamiz. Bugun Ellikqal'a tuman 4-son maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri o'tkazildi. Bunda bu bayram tadbirida maktabga tayyorlov guruh bolalari, tarbiyalanuvchilari faol ishtirok etishdi. Bu yerda ota-onalar, pedagog xodimlar bu tadbirni tomosha qilishdi va tadbirda bolalarimiz askarlar haqida ko'plab tushunchaga ega bo'ldilar. Bolalarimizning yodida qoladigan bayram bo'ldi. Barcha vatan himoyachilarini 4-son maktabgacha ta'lim tashkiloti pedagog xodimlari nomidan tabriklayman. Vatan himoyachilarimizga mustahkam sog'lik, elimizga tinchlik, osoyishtalik tilab qolaman. Hamisha yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Vatan himoyachilarimiz hamisha sog' bo'lsin. Dar haqiqat, bugungi yoshlarimiz mustaqil vatanimizning posbonlaridir. Biz navqiron avlod vakillarini barkamol, yetuk kishilar qilib voyaga yetkazsak, ularning har birida or-nomus, milliy g'ururni izchil shakllantirib borsak, vatanimiz shunchalik qudratli davlatga aylanadi. Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 18-chi sonli bolalar bog'chasida 14-chi yanvar Vatan himoyachilari kuni doirasida tashkil etilgan tadbirda vatan ravnaqi, yurt tinchligi, xalq farovonligiga shukronalik va ko'tarinkilik sezilib turdi. Men ham harbiy bo'laman mavzusida bo'lib o'tgan mazkur bayram tadbirida tarbiyalanuvchilarning turli xil chiqishlaridan iborat konsert dasturi yig'ilganlarga namoyish etildi. Bayram tadbirida yosh avlodni ma'naviy, jismoniy barkamol qilib tarbiyalash, yoshlarda buyuk ajdodlarimiz bilan faxrlanish tuyg'usini kuchaytirish va mamlakatimiz taraqqiyoti yo'lida birlashtirishga e'tibor qaratildi. Tarbiyalanuvchilar tomonidan ijro qilingan kuy-qo'shiq va raqslarda vatan himoyasidek muqaddas burch va vazifa har bir yosh avlodning ongiga singdirildi. Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli Do'stlik ofisida joylashgan nomer 18-son maktabgacha ta'lim tashkilotimizda mana bir qancha tadbirlar o'tkazilib kelmoqda. Shu jumladan mana bugun 14-yanvar Vatan himoyachilar kuniga bag'ishlanib tadbir o'tkazildi. Bu tadbirda mana o'g'il-qizlarimiz muassasamizda tarbiyalanayotgan o'g'il-qizlarimiz qo'llaridan kelganicha o'ynashga harakat qilishdi. Mana bizga bir qancha sharoitlar yaratilgan. Buning uchun prezidentimizga va hurmatli hokimimizga va maktabgacha ta'lim bo'limiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qurolli kuchlarimiz doimo mamlakatimiz ozodligi va mustaqilligining keng miqyosdagi demokratik o'zgarishlarni amalga oshirish va fuqarolik jamiyatini shakllantirish muqaddas zaminimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashning ishonchli kafolati bo'lib kelmoqda va bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. O'z hayotini dunyodagi eng muhim va olijanob vazifa vatan himoyasi degan sharafli kasbga bag'ishlagan insonlar esa davlatimiz va jamiyatimizda hamisha yuksak hurmat va ehtiromga munosib bo'lib qolishi kabi fikrlar she'r va qo'shiqlarda tarannum etildi.
Ushbu bayramning nishonlanishi xalqimiz o'z milliy armiyasiga nisbatan cheksiz hurmatini, alp yigitlarga nisbatan iftixorini bildiradi. Bayram doirasida o'tkazilgan tadbirdan yakuniy xulosa sifatida nafaqat tarbiyalanuvchilar, balki barchamiz vatanimiz, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ishonchli himoya qilish bugungi kunda har bir yigit-qizning orzusi va burchiga aylanganligini angladik. Chorva 7 xazinaning biri. Shu sababdan mehnatsevar xalqimiz mazkur sohaga qiziqib, nasldor qora mollar safini kengaytirish maqsadida dunyoni kezishga tayyor ekanligidan quvonasiz. Dasturimizning navbatdagi lavhasida Ellikqal'a tumanidagi yana bir tajribali chorvador faoliyati bilan tanishasiz. Ellikqal'a tumanidagi Hamid fermer xo'jaligi dastlab ish faoliyatini 30 zona yirik shoxli qoramollar parvarishi bilan boshlagandi. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan chorvadorlarga bir qancha imkoniyatlar berilmoqda. Ana shunday imkoniyatlardan unumli foydalangan fermer xo'jalik rahbari bugun qoramollar sonini 80 taga yetkazdi. Fermer xo'jaligiga 40 gektardan ortiq oziq-ovqat ekinlar ekish uchun yer maydoni ajratilgan. Yirik shoxli qoramollarning zotini ko'paytirish, yem-xashak zaxirasini ko'paytirish maqsadida 20 gektar maydonga beda, makka jo'xori va boshqa ozuqa ekinlari ekiladi. Asl tadbirkor uchun chorvachilik eng avvalo sevimli mashg'ulot turi bo'lishi kerak. Inson o'z kasbini sevsa, bu yo'lda yutuqlarga erishadi. Ochig'ini aytganda, tumanimizda tajribali chorvadorlar ko'p. Ana shunday fermerlarimizdan biri Chayqa mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Hamid fermer xo'jaligi rahbari. Hamid fermer xo'jaligi 1998 yil tashkil bo'lgan chorvachilik bo'yicha iqtisodimiz chorvachilik. Endi bugunga kelib 80 bosh qoramolimiz bor. Xalqimizni sut go'sht produksiyasi bilan ta'minlash bo'yicha ish yurgizyapmiz. Mana shu kunga din mana molimizni sonini yana ko'paytirib, bundan keyingi faoliyatimizni kengaytirib, katta bir molxonalarni solib Шуларда көбейтіріп, малымыздың санының басы санының көбейтіріш программамызды түзіп қойпымыз, Құда қалайса, тәшкіл қыламыз. Мұна біздің фермер қожалығымыз көп тармақлы болып, мұна 2007 жылы Чайка бостан маршруты бойынша газел автобусын алып қойғанымыз. Халқымыздың ауырыны еңіл қылып үшін. Fermer xo'jalikda har kuni o'rtacha 40-50 litrdan sut olinib, xalqimizga yetkazib berilmoqda. Xo'jalik tomonidan har yili arzon go'sht mahsuloti ichki bozorimizda sotiladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, chorvachilik bugun yoki kecha paydo bo'lgan soha emas. Ayniqsa, tumanimiz aholisi qadimdan chorva boqish bilan shug'ullanib kelganligi tarixdan barchamizga ma'lum. Bu borada boshqalarga o'rnak bo'ladigan ko'p jihatlarimiz bor. Shunday ekan, soha Qadagi ishlarni zamon talablari asosida yo'lga qo'ygan holda bundan-da yuksakroq marralarni zabt etish istagi ellikqal'alik chorvadorlarning shioriga aylanmog'i maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. E'tibordan uzoqlashmang, yaqin soatlarda yaxshi yangiliklar bilan yana ko'rishguncha omon bo'ling.